rasululloh alayhissalotu vassalomning hayotlarida siyratlarida ramazon oyi kirishi munosabati bilan ko'zga namoyon bo'ladigan o'zgarishlardan biri u zot alayhissalotu vassalomning saxovatlari jo'sh urishda namoyon bo'lar edi imomi buxoriy abdulloh ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar rasululloh alayhissalotu vassalom o'zi sersahovat inson edilar hech bir odamga so'ragan narsasini man qilmaganlar ya'ni bermayman demaganlar bo'lsaki birov so'rasa berib uborardilar lekin ramazon kechalarida jabroil bilan qur'on o'qishgan kezlari uot alayhisalot vassalomning sahovatlari yana ham jo'sh urib ketar edi u kishi shamol bo'lib ketardilar esgan shamoldek saxovatda hammaga bahra beradigan hech kimdan hech narsani qizg'armaydigan bir darajada bo'lar edilar u zot alayhisalotu vassalomning saxovatlaridan hamma bahramand bo'lar edi bu holatlar ayniqsa rasululloh alayhissalotu vassalomning jabroil bilan ko'rishgan kezlarida ayni avjiga chiqar edi